ko'raman unda da bir nurni. Bir haqning bir buyuk qonuni. O'zgarmasik kelamiz, ketamiz. U nurga ergashib bir kuni haqiqiy manziliga yetamiz. Daraxt, yaproq, dengiz, to'lqinlar atrofimda nurlar o'yini. Tangrim, yuraklardan qaritma musaffolik, soflik bo'yini. She was born in Kashkadaryo. She lives in Tashkent right now. She worked in an educational field for a long time. No, not teaching. She worked for the Ministry of Education. She published some research books. She started writing poems when she was 13 years old. She writes fantasy stories in the novels. Yes. For more than 15 books published. Very good. And three of them are available on Amazon. English, so in English. Oh, so nice. O'zbekistonlik ijodkorlar nomidan sizlarga hammangizga salom yo'llashdi. Tanishganimdan juda xursandman. Hindistonga bu safar ikkinchi kelishim. That's our second visit to India. We are all Indians. We invite you all to Tashkent. Yes, yes, that's the first time. Even for me, first time. Osiyo. Tarixi, biz hammamiz Osiyoda yashaymiz. Tarixi qasrlar, o'tsa hamki necha asrlar. O'ngimdan kechmishing bo'lmoqda ayon. Buyuk etak yo'llaring, yaxshi yomon kunlaring. Baridan sen qolib, ey sajdogohim, mening Osiyom. Bul kitob eskirmas, yengolmas. Ne bir ta'sirlar, nazari tushgan yurt buyuk Allohning. Goh to'fon, goh vayron, kechmish nasllar, biroq sen baridan qolib Osiyom. Ma'rifat nurla taralsa ziyo, avvalo beshigi sirli Osiyo. Yer yuzi bezasa tafakkur cho'g'i, senda olovlangan azim Osiyom. Esrlar o'lkasi jannati makon, ertaklar o'lkasi nurafshon o'lkam. Senga ashqorlarim baxshida etib, armonsiz o'laman bag'ringda o'lsam, mening Osiyom. Akhri patte. एक पेड़ अपने आखिरी पत्ते को विदाई देता है, मौसम बदलते समय अलविदा कहता है, सुनहरी पत्तियां झड़ जाती हैं, फिर वे जमीन के साथ मिल जाती हैं। एक दुख भरी फुसफुसाहट मेरे कानों को सुनाई देती है, जैसे नदी का शोर हो, फिर यह एक दर्द की मानिंद शामिल हो जाता है। अचानक मैं अपने जीवन की तुलना करती हूँ उस पत्ते से जो अनजाने में गिर गया है, और जब मैं आसमान की तरफ देखती हूँ तो मुझे एक किरण दिखाई देती है। यह खुदा का सबसे अहम नियम है, यह बदलता नहीं है। हम पैदा होते हैं, जीते हैं और मरते हैं। किसी दिन उस किरण का पीछा करते हुए हम अपनी मंजिल पर पहुंच जाएंगे। पेड़, पत्ती, नदी और लहरें, मेरे चारों तरफ किरणों का खेल खेला जाता है। ऐ खुदा, इस दिल में दुख मत भरना, बल्कि शांति और दृढ़ता की खुशबू रखना। Wow, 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 wow. Well done.